Bugun O'zbekiston butun dunyoda inson madaniyatini o'sha o'z holiga kelishini juda ham xohlayapti va shu ma'noda bugun Markaziy Osiyo o'laroq dunyoga chaqiriq bilan chiqyapti desak, menimcha to'g'ri bo'ladi. The International Congress, Central Asia, shared spiritual and educational heritage, shared future, brought scholars, cultural leaders and experts from across the region and Azerbaijan to the Center for Islamic Civilization in Tashkent. But before the discussions even began, participants were reminded of the depth of the region's heritage through a special visit to one of the center's most remarkable spaces, the Quran Hall. Here, the historic Usman Mushaf sits at the heart of the exhibition. Bu Qur'on atrofida 114 ta yana mushaflar joylashgan. Chunki muqaddas Qur'oni Karimimizda 114 ta sura bor. Islom sivilizatsiyasining markazini marvariti desam bo'ladi. Regional cooperation extends far beyond economics. It is grounded in shared cultural and spiritual traditions. From filmmakers and youth to historians and researchers, this Congress brings everyone to protect region's cultural memory. Historically, Central Asia has played a major role in the development of Islam, science and the arts. The Congress explored practical ways of collaboration in these fields. Markaziy Osiyodagi mana shu hamkorlik umuman o'z davrida juda katta inson taraqqiyoti uchun ulush bera olganini tushunish mumkin bu markazda va bugun aynan o'sha tarixga murojaat qilaroq, ya'ni biz kelajakka katta umid bog'ladik. Nearly 300 scholars, cultural specialists and educators took part. Shu kungi kongressning esosiy vazifelarining biri bizim halklarımızın qadimiyetde, tarixda birligi, dostluğunun şu günkü günlerde Merkezi Aziýa döwletleriniň liderleriniň, döwlet baştutanlarynyň bir taýsyz tagallalary bilen dowam etdirilýändigini ýene bir gezek subut etdi. The choice of venue, the Center for Islamic Civilization in Tashkent, symbolizes how the region's long intellectual tradition. Mana shu Markaziy Osiyoda, Ozarbayjonda buyuk shaxslar o'tgan, buyuk kashfiyotlar bo'lgan, ajdodlarimizni madaniy merosini targ'ib qilish, ularni asrab, avaylash va albatta o'rganish yo'nalishida kuchimizni birlashtirish masalasini hurmatli prezidentimizning asosiy g'oyalari. Va bugun mana biz ko'rib turibmizki, kongress ishtirokchilari yakdillik bilan bu g'oyani qo'llab-quvvatlab o'zini takliflarini beryapti, o'zlarini loyihalarini beryapti. Ministers of Culture and experts exchanged ideas for joint festivals, exhibitions, film projects and heritage initiatives. Biz bundan sonra Kazakistan Akademiyası ile Abay Kunanbayev'i, Muhtar Avezov'u, Tacikistan Akademiyası ile Abdurrahman Camini, Kırgızistan Akademiyası ile Çingiz Aytmatov'un iyisini, Türkmenistan Akademiyası ile Mehtumgül Faragi'nin eserlerini bilge tedkik edip öğrenmek için yeni niyetler elde ettik. Institutions across the region, from museums and academies to libraries and film agencies, discussed digitalization, creative exchange and support for emerging professionals. Bugungi konferensiyaga barcha fanlar akademiyalarining prezidentlari tashrif buyurdi. Kelolmaganlar unga vitse-prezidentlari keldi. Mana shu yerda mana taklif bo'lyaptiki, umuman Markaziy Osiyo tarixi, Markaziy Osiyo terminini ko'proq ishlatib, shunday demak izlanishni olib borish kerak. At first glance, this may look like a scientific gathering, but the discussions here shapes how societies understand identity, education and future. This congress is a reminder that heritage is not something frozen in time. It's living and evolving part of who we are. The program also featured the presentation of the Heritage of the Future International Award, recognizing contributions to cultural and educational development. The ceremony was attended by the presidents of Uzbekistan, Azerbaijan, Kazakhstan, Tajikistan and Kyrgyzstan, underscoring the significance of the regional cultural cooperation.